Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana darvozalarimiz ham cho'tki bo'lib bitirib oldik. Darvozalarimiz ham bitta baho berib qo'yasizlar darvozalarimizga. Xudo xolasa mana cho'tki o'ta sifatli qilib chiqdi. Cho'tki bo'ldi mana. Bunga bitta tozalab olib turib, eski holatini shunday najdaylab tozalab turib, Grammatex sepib turib, keyin kraska sepdi ustidan. Keyin bitta laklab qo'ydik. Xudo xolasa mana cho'tki skromniy bo'lib turibdi do'stlar. Ko'rishingiz mumkin mana. Grammatexlar bilan cho'tki bo'lib turibdi. Grammatex endi darvozani vannalar ko'pligi uchun vannani yo'qotish maqsadida ko'rinmasligi uchun ham sepib oldik Grammatex bilan mana cho'tki. Darvozalar cho'tki chiqdi xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Cho'tkilab, chiroylilab qilib beramiz. Hozir ichkari tomonlarni ko'rsatamiz. Ichkari tomonlari Grammatex sepilmadi, shunday oddiy ichkari tomonligi uchun shunday kraskani o'zida cho'tkilab chiqarib qo'yildi. Ichkari tomonlari ham mana ichkari tomonlarni ko'rishingiz mumkin. Cho'tki xudo xolasa mana do'stlar, like, podpiska bor do'stlarga ulashib qo'yaverasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat.